Assalomu alaykum, hurmatli Xotin bobo. Mening ismim Rahmatullayev Nazirjon. Men 3-sonli bolalar musiqa san'at maktabida o'qiyman. Mumkin bo'lsa, o'zim yoqtirgan qo'shig'imni aytib bersam. Umring uzoq bo'lsin. Ota-onang doim san kamolingni ko'rursin. Katta rahmat. Ha, bilmayman, sen hayajonlanmadingmi meni? Ustozlarni yo'lini bersin. Iloyim mana shu Komiljon ota Niyozovlarni yo'lini bersin. Ishlarim yo'q emas. Nodir Nabicha aytganga o'xshab respublikaga, jahon miqyosiga chiqayotgan san'atkor bo'laysiz. San'atiga ko'z tegmasin. Eng bir vatanga yaxshi xizmat qiladigan san'atkor bo'lib yetishgan. Niyatim tilak bildirsang, shuncha bu yoqda o'tirganlar ham, o'ylayman, hammasi senga yaxshi niyat bildiryapti. Ustozlarni, katta ustozlarni yo'lini bersin. O'zbekiston, Qoraqalpog'iston, Tojikiston, yana qaysi markaziy Osiyo davlatlarida hammasida xalq artisti bo'lish nasib qilsin senga. Omading bersin.